Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yaxshimisizlar hammalar? Mana navbatdagi zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Isabella fasoni choco hamda молочный цвет ida chiroyli holatda tayyor bo'lgan. Ko'rishlaring mumkin, juda ham sifatli qilib tayyorladik. Oynalari mana каленый holatda, 200 kilo odamni ham behijolat ko'taraveradi. Baquvvat. Oyoqlari ham qo'shoyoq bo'lgan. Chiroyli holatda. Mana bu yoqda kachellarimiz ham bor. Молочный цвет da, chiroyli holatda. Bu ham 250 kilo odam behijolat ko'taraveradi. Ikkita odam bemalol tiqilib qolmasdan sig'adi behijolat. Bu mini kachelamiz 4 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolajonlarga moslashgan. Chiroyli holatda uyingizga bitta olib qo'ysangiz, bolalar maza qilib tushadi. Mana bu yoqda Chanel fasonimiz ham bor. Deco Comfort, Deco mana trenddan tushmaydigan fasonlar bari. Qaysi biridan ma'qul kelsa, pastda nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqsalaring. Chiroyli narxlarda O'zbekiston bo'yicha dastavkamiz bor. Uyingizgacha yetkazib beramiz. Hammaga rahmat. Bitta like bosib qo'yib.